Usta buva, odam charchadida. Ozgina damimni olsam bo'ladimi? Salla faqat dam olasanlar. Xuddi bitta ish qoyillatib qo'ygandek. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishlayapsizlarmi? Shogird, san dam olmoqchi deydi. Bor, og'a, dam ol. Qarashib boraman, usta buva. Yo, charchagan. San dam ol, bor, bor. Damingni ol, damingni ol, bor, bor, bor. Keling, keling, singlim, keling. Термопод tuzatasizlarmi? Не только термопод, любой narsangizni tuzatamiz. Yo'q, hozircha shuni tuzatib bersangiz yetadi. O, nima qildi bu toycha aka? Gapiring. Bilmasam, xo'jayinim yaxshi biladilar-da. Yaxshi tushunmayman. Ha, ishlashayotgan ekanmi? Ishlashayotgan ekan. Men mashinada kutib turaman, xo'p? Mana bu samovarni предохранители ketib qolgan shakil. Almashtirib beringlar. Ha, hozir. Shogird! Sani so'rab kelishibdi, chiq.